Qo'zi aka. Ey Qo'zi aka. Baqa keling, baqa Men keling. chaqirding? Ha, baqa keling. Yana olyapsan? Ha. Bash kinomi bu? Ha, kino. Hozir men ko'ryapman. Ha, ko'ryapsiz. Yaxshimi, chiroylimi? Zo'r, ha. Men ko'raman. Setasini beraman sizga. Ey, qanaqa unaqa? Ha, video maytpointda tiqsangiz ko'rinadi. Ha, bu Qo'zi aka. Hı? San'atga qiziqasizmi? San'atga qiziqaman. Masalan, qanday, qanaqa san'atga? To'ylarda o'yinga tushaman. Ha, Keyin mashina ham aytaman. Ha. Endi o'rtada aytmaganman, lekin ilgari qilib aytib turaman. Qanaqa qo'shiqlarga o'yinga tushasiz ko'proq? Omon Tello. Omon. Keldi. Ha. Lekin o'ynayman unga ham. Endi o'yinga tortishsa o'ynayman. Ha, yaxshi. Tortmasa o'ynamaysizmi? Jin emasman u. Qistirish kerak, ha? Jin emasman u. Necha pulga qistiradi? 15 so'mlik, 25 so'mlik? Yo'q, endi har xil qistirishadi. 15 so'mlik yo'q, o'zi 10 so'm, 5 so'm, 3 so'm. 15 so'm ham bo'ladimi? 15 so'm ko'rmaganman lekin. Bilmayman, endi berishadi. Endi qo'limga qarasa olib qo'yishadi. Ha, qo'yishadimi?